Assalomu alaykum, hurmatli Moskvadagi musofirlar. Moskva, Московский область dan Qozog'istonga выезд заезд qilgani, odami borib kelamiz, иммиграционный karta almashtirgani. Mana shu mashinada borib kelasizlar. Yangi mashina, komfort sharoitlari bor, зарядка. По местам odam olinadi. Mana oldi. Orqa места lari miniven, как положено, семиместный. Xudo xohlasa, telefon qilasizlar, Moskva, Московский область dan uylaringni olib ketamiz. 8962 979 83 77 nomerdamiz. Mana shu mashina borib olib keladi. 8962 979 83 77 telefon raqamlarimiz.